Kızım. Nima bo'ldi sizga? Tuzimisiz? Kızım. Hozir. Hozir kızım. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Tez yordam mı bu? Tuzuk musunuz? Hayır demem. Ben gelme bu arada. Koçada hoşingizden gitmişsiniz. Tez yordam da sizin kasalxonaga olib gelişti. Ben geçim kere. Durmayın durmayın. Halıma doğru ingiz yok. Durmayın durmayın. Yatayım. Doğru konu gidip çıkandım. Yarın bilsem beni öldürdü. Biz hazırsını koyup yuvar olmayımız. Gebagla benim spas şekilli hazır sizden konu oluşadı. Oyla ingizge olsun nasıl çöldüramız. Bundan havadır olmayın. Hazır siz hakkınızda malumatlarını yazıp oluşum gerek. Keyin yakınlarınızda haber veririz. Aka yaxshimisiz? Yakshanbada mazza qilib dam olib o'tiribsizmi? Kenayim ko'rinmaydilar. Qayoqqadir ketdilarmi? Kenayim dorixonaga chiqib ketgandi. 2 soatdan beri darak yo'q. Shu kenayimmi? Kasaliyamcha jonga tegdi. Kasalini deb qornidagi bolalari ham tug'ilmasa nobud bo'lyapti. Boshni og'aylarim oldida ham bosh ko'tara olmay qoldim. Orqamdan Sharofning xotini kasal ekan, tug'mas emish degan gap so'zlar yurar ekan. Yaqinda payqab qoldim. Aka, kenayim o'zi yomon emas-u, shu hadib kasal bo'lishicha jonga tegib ketdi-da. Alo. Ha men. Kim bu? Husnora? Ha men ayolim. Qayerda? Xo'p. Xo'p, rahmat. Xo'p. Tinchlikmi aka? Nima bo'ldi? Kenaying. Ko'chada hushidan ketib yiqilib tushibdi. Hozir kasalxonada ekan. Hoy voy. Bu birinchisimas shekilli aka. Gapirma. Topgan pulim uni dorisi bilan davolatishga ketyapti. Bo'ldi endi aka, siqilavermang. U yoqda qishloqda ham ota-onam faqat sizni o'ylashgan. Bu Sharof o'g'lim kasal xotinga uylangan. 30 ga kirdi, hali ham farzandi yo'q, deb tuni kuni o'ylashadi sizni. U ota-onam ham g'animat, aka, ota-onam ham azgina o'ylang. Ularni ham nabira ko'rgisi keladi. Nabiralarga chiroyli gaplar, shirinliklar bergisi keladi, aka. Ha, bilaman, bilaman. Husnorani kasal allaqachon jonimga tekkan. Necha marta urib burnini qonatib yubordim. Uyinga ket desam ketmaydi. Albatta ketmaydi akajonim, shunaqa sharoitdan kim ketgisi keladi? Ha? Va qishloqqa qaytishga uyaladi kenayim. Akasinikiga boray desa, ularni uyga sig'maydi. O'zi sharoiti mana bunaqa bo'lib turgan bo'lsa. Hey, endi bilganini qilsin. Shifoxonadan chiqishi bilan uni javobini beraman. Eringa aytib, shifoxonaga yotib davolangin degan edim. Ha? Nima bo'ldi? Nega aytmading? Mana qara, yiqilib qolganingda ko'tarib olib kelib qo'yishibdi-ku, ha? Oh, nega bunchalik sog'lig'inga be'tiborsan, bolam? Ha? Oyi. Sharoitimni bilasiz-ku.
Sharof akam kasalimni yoqtirmaydilar. Shunga ularga bildirmaslikka harakat qilgandim. O'zi er bo'lib keldimi yo'qmi? Ha? Yo'qladimi seni? Sendan xabar oldimi? Seni o'ylaydimi o'zi? Ha? Qanaqa er ketdi ekan sana qizim? Eshitib oq yugurib kelish kerak edi. Tovba qildim. Kuyovim shunaqa bo'ladi deb hech ham o'ylamagan ekanman. Mayli, bo'la. Dorilaringni olib kelaman o'zim. Hozir. Xo'p, bo'la. Rahmat, oya. Siz ham xarajatga qo'yadigan bo'ldi. O'ylama. Xarajatni o'ylama. Menga seni sog'lig'ing kerak. Motirova, sizni yo'qlab kelishibdi. Ha, aytgancha. Bu inson sizni ko'chada maziz bo'lmaganda shu yerga olib kelganlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz qizim? Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi kelibsiz. Rahmat. Singlim, yaxshimisiz? Sog'ayib qoldingizmi? Ancha yaxshiman aka. Sizga katta rahmat. Juda ham yaxshi inson ekansiz. Yo'q, arzimaydi qizim, arzimaydi. Siz sog'ayib ketsangiz bo'ldi. Ha, bular keniz bo'ladilar. Bo'lgan voqeani aytib berdim. Dadasi shu qizni oldiga bir olib boring deb qo'ymasdan olib keldilar. Ha, xabar olaylik dedim. Ancha durust bo'lib qoldingizmi? Eshitib bir ham achindim. Kam qonlik. Yaxshi kasal emas de. Lekin vaqtida davolasa, hammasi o'tib ketadi. Mana amakizlar baquvat-baquvat yeydigan narsalar olib keldilar. O'shalardan yeb, o'zingizni baquvat qiling, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, rahmat. Aliga so'raganini aybi yo'q. Xo'jayiningiz, oilangiz bormi? Ular bu yerda yotganingizni bilishadimi? Ha, kecha xabar berishgandi. Onam kelib ketdilar. Ha, yaxshi. Nega surishtirib qoldilar deb hayron bo'lmang, xafa ham bo'lmang. Hozir amakingiz vrach bilan gaplashgandilar. Kam qonlikdan ancha qiynalib qopsiz. Shuning uchun oilangiz, xo'jayiningiz yaxshi qaratsalar, yaxshi davolatsalar ko'rmagandek bo'lib ketasiz, xudo xolasa. Ha, to'g'ri. Kechagi ahvolingizni ko'rib bir voqea esimga tushib ketdi. Meni ham kenja singlim oqqon kasalligidan vafot etgan. Biz uni vaqtida bilmaganmiz. Birdan rangi oqarib hushdan ketib yiqilgan. Keyinchalik bilsak, kasallik allaqachon ildiz otib bo'lgan ekan. Xullas, yoshgina singlimni asrab qola olmaganmiz. Tilla qizidir, rahmatlik. Ha, qizim, siz bizni bu gaplarimizga hayron qolmang. Men shunchaki siz ham kasallikni o'tkazib yubormasdan vaqtida oxirigacha davolaning demoqchimiz xolos. Rahmat amaka, menga qayg'urganingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar. Ilohim sog' bo'ling, tuzalib keting. Aytgancha boladan nechta? Voy asal qizming, xafa bo'lmang. Hali yoshsiz. Etagiz to'la bola. Davolanib tuzalmasangiz, orqa oldingiz bola chaqaga to'lib ketadi. Ha, mayli qizim, siz ham to'liqtirib qo'ymaylik. Ha, aytgancha. Biz endi borishimiz kerak. Mana bu Ha. Telefon raqamim. Mabodo yordammi, dori-darmonmi kerak bo'lsa, hech ham tortirmasdan telefon qilavering, xo'pmi qizim? Tortinmang. Bizan qizimiz yo'q. Qizimiz bo'lasiz. Chiroyli qiz ekan, ha? Ismingiz nima? Husnora. Ana, ismlari ham jismlarga mos ekan, ha? Ilohim tuzalib keting.
Xudoyim, sizlarga o'xshagan yaxshi insonlarni uchratgani uchun katta rahmat. Ilohim sog' bo'linglar. Tezroq tuzalib keting, xo'p? Xo'p, mayli. Qani onajon. Biz ham yana kelamiz, xo'p? Xo'p, mayli. Rahmat dadasi. Mayli. Xo'p, yaxshi bo'ling. Xotinga ham yolchimadim. Husnor na xotin bo'lishni epladi, na ona bo'lishni. Faqat kasal. O'zi uni shaharga olib kelib xato qildim. Qishloqda ota-onamni xizmatiga tashlab kelaversam bo'larkan. Ko'cha-ko'yda xushidan ketib qoladigan darajaga yetibdimi? Demak, kasal og'irlashyapti. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Tinchmisan bolam? Yaxshi rahmat. O'zingiz, dadam, hammalar yaxshimi? Xudoga shukr. O'zing xotinsiz qiynalmayapsanmi? Xotining yana kasalxonada yotganimish-ku. Ha, shunaqa bo'ldi oyi. Ertingdan chiqib qolsa kerak. Menga qara. Shu kasal xotiningni endi javobini bergin bolam. Biz otang bilan shuni maslahat qildik. Xudo xohlasa, sog'lom bola tug'a oladigan ayolga uylantiramiz seni. Ya umring o'tyapti. Buni tezroq hal qilish kerak. Yoki onasiga o'zim qo'ng'iroq qilib qizingni olib ket deb aytaymi? Yo'q, yo'q, oyi, shart emas. Men o'zim ham mana shu qarorga keldim. Husnora bilan ajrashmoqchiman. Mayli. Unda biz singling bilan senga yangi kelin topish harakatini boshlaymiz. Xo'p, oyi. Bo'pti. Yaxshi o'tirgin. O'zingni ehtiyot qilgin, bolam. Mayli. Hammaga salom ayting. Ajrashaman. Husnora, qizim. Hali oxirigacha tuzalganing yo'q. Nega buncha uyinga shoshilasan, bolam? Sharof akam uyda yolg'iz qolib ketdi, lavoyi. Uyga bormasam bo'lmaydi. Nomard ering. Bir marta ham kelib xabar olmadi-ku. Yana o'shanga joning achidi-ya, qizim. Oyi, ularning ishlari ko'pda. O'zingiz bilasiz, 9 dan keyin kasalxonaga qo'yishmaydi. Ularning ishlari esa undan keyin tugaydi. O'zingni aldayapsanmi? Yo, meni aldayapsanmi? Ha? Mayli. Hammasi tushunarli. O'zim seni uyingga olib borib qo'yaman. Kuyovimga ham aytadigan ikki og'iz gaplarim bor. Borsak, ular baribir ishda bo'ladilar. Oyjon, iltimos, ularga hech narsa demang. Maylimi? Bo'lmasa jahllari chiqadi-da. Shu paytgacha umuman gapirmaganman. Kuyovni payg'ambarlar siylabdi deb izzatini qilib kelganman, bolam. Qachongacha? Ha? Qachongacha? Bular indamas ekan deb bilganini qilaveradimi? Qachon o'zingni o'ylaysan? Ha? Namuncha eringa joningni fido qilyapsan, bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, soya? Sizumisiz? Yaxshi, Sharofjon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qani, keling, o'tiringlar. Ishga bormadingizmi? Tushdan keyin boraman. Qani, o'tir qizim. Ilohim, tinchlik, xotirjam bo'ling. Allohu akbar. Yaxshi keldingizmi? Xudoga shukr. Uydagilar hammalari yaxshimi? Yaxshimisiz? Rahmat. Sharofjon, eshigingiz ochiq ekan. Indamasdan kiraverdik. Ha, ha, yaxshi, yaxshi. Qishloqdan qachon keldinglar? Husnora kasalxonaga tushishi bilan ko'rgan kelganman. Qizim tuzalib ketmasdan
Uyga ketaman deb turib oldi. Sharovjon. Sizga aytadigan ikki og'iz gapim bor. Xo'p, mayli. Gapiring, quloqim sizda. Husnora shifoxonada yotdi. Bir marta ham ko'rgani bormadingiz-a xotiningiz, o'g'lim? Oyi. Iltimos, kerak emas. Oyi. Nima, men borib xabar olsam tuzalib qolarmidi? Sharovjon. Qizim sizga yerga tekkanda soppa sog'lom edi. Nima? Sog'ligida xotin kerak-ku, kasal bo'lganda ketish kerakmi? Ha? Haydash kerakmi? Menga qarang, oyi. Bu qizingiz 6 yildan beri menga bitta farzand tug'ib bera olmasa, qachon qarama kasal, kasal, kasal. Kasaldan bosh chiqmayapti-ku. Hali ham chidab kelyapman. Rahmat deng. O'g'lim, farzand Xudodan. Xudo xolasa, qizim shifo topsa, albatta Xudo beradi. Kerak bo'lsa, 10 ta o'g'il tug'ib beradi. Lekin Sharovjon, biron marta bir tuzukroq shifoxonaga oborib, qizimni ko'rsatdingizmi? Ha? Davolatishga harakat qildingizmi? Er bo'lib. Oyi, o'yladim, o'yladim. Yaqinda farzand nomud bo'lganda doktor singlim charosga aytibdi. Endi kelininglar boshqa tug'maydi debdi. Bu bo'lmagan gap. Nima? Shifokoringiz xudomidi? Gap eshiting. Eshitaman. Menga qarang. Ota-onam menga ajrashasan deb talab qo'yishyapti. Ular allaqachon kelinim qidirishyapti. Men esa kecha ajrashishga ariza yozib keldim. Sharof aka. Sharof aka, iltimos unday qilmang. Iltimos. Men senga aytganman. Menga sog'lom ayol kerak. Farzandlar tug'ib beradigan ayol kerak degandim. Izzating borida ketgin degandim, to'g'rimi? Sen nomard. Yana bir bechorani baxtsiz qilib qo'ymaysanmi deb qo'rqaman. Xayf senga qizim. Qizim bechorani homiladorligida urib, bolasini tushirgan sen emasmisan? Ha? Nomard. Qizim seni deb mana shu kasallikka yo'liqdi. Sen ham erkakmisan? Vijdonsiz. Ey. Nimalar deyapsiz, ha? Ha? Qatingizni biling. Mana bu kasalvand qizingiz umuman kerak emas. Qizingizni olganda meni uyimdan yo'qollaring. Tushundingmi? Sharof aka, iltimos oyimni sallamang. Yosh kattalarni sallash yaxshi emas. O'chir. Sen iymoni yo'q. Vijdonsiz, yaramas erkakka xor qilib qo'ydiradigan qizim yo'q. Tez yo'qoling. Xayf senga. Shunday xotin. Qani Husnora, yur qizim, ketdik. Bor. Yo'qol. Olar sen. Menga qara. Ajrashayotganda o'yin yoki gap so'z chiqaradigan bo'lsang, mendan yaxshilik kutma. Pushaymon qildiraman. Pusha. Bor endi. Yur qizim, yur. Yur qizim bola. Boring keting. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Rahmat, yaxshiman. Bir o'zingiz qolib ketdingiz. Sizdan ham xabar ola olmayapman. Yo'q, mendan xavotir olma. Hammasi yaxshi. Chenayimdan xabar bormi? Ha. Bugun kasalxonadan chiqibdi. Hozirgina onasi bilan kelib, menga aql o'rgatib ketishdi. Oyimam sizni ajrashsin deb turib olganlar.
Ha, aytgancha. Sizga o'zimcha zo'r kelin topib qo'ydim. Yo'q, chaqqonsan-ku. Kim ekan? Voy, taniysiz. Sinfdosh dugonam bor-ku, Sevara. O'sha yer bilan ajrashibdi. U rossa ham zo'r tadbirkor bo'lib ketgan. Qo'lida million pul o'ynaydi. Yaxshi taniysiz aka, eslab ko'ring, sizni ham taniydi. Ha, bo'ldi, esladim. Maktab paytida uning orqasidan juda ham ko'p bolalar yurardi. Men ham 1-2 marta gapirib ko'rganman. Ana, yaxshi tanirkansiz. Hozir dugonam undan ham zo'r ketib olgan, undan ham chiroyli, shunaqa o'zgarib ketganki, men Sevarga saqingizda aytdim. Voy shunda akang, kasal xotinga uylandimmi deb sizga rossa ham achindilar. Uchrashib bir gaplashib ko'rgin desam, rozi bo'ldi aka. Mayli, uchrashaman, lekin o'zing yaxshi bilasan. Men shunchaki yosh yigit qizlarga o'xshab uchrashib, sevishib yuradigan paytda emasman. Men bilan birga yashaydigan yaxshi xotin kerak. Bilaman, aka, hammasini unga tushuntirdim. O'zi aytdi, ukami xotini bilan chiqishmayapmiz. Uyga sig'dirishmayapti. O'zimga mos erkak bo'lsa, alohida uy joyi bo'lsa, jon deb tepib ketardim dedi. Endi bu yog'i uni ko'ndirish o'zingizga qolgan gap, aka. Xo'p, singlim, rahmat senga. Telefon raqamini SMS qilib yubor bo'lmasa. Hozir yozib ola qoling, aniqi 90li yozib ola qoling. Xo'p. Oyjon, sizga ham rosa tashvish bo'ldimi? Nega unaqa desam bolam? Boshingdan juda ko'p og'ir kunlarni o'tkazding. Juda qiynalding. Ona bo'lib, biroz oilangga aralashib, kuyovimga birikda nasihat qilishni xayolimga ham keltirmabman qizim. O'zimda ham ancha ayb bor. Sharof akam yomon odam emas. Faqat kasalligim ularga malol kelyapti. Agar sog' bo'lib, ularga bola tug'ib berganimda balki baxtli bo'lib ketarmidim. Gapirma o'sha nomard eringni. Shunaqa ham vijdonsiz. Shunaqa ham nomard erkak bo'ladimi? Oyjon, endi men baxtli bo'larmikanman? Axir qarang. Kasalman bo'lib qoldim. Men ham ona bo'lib farzandlarimni bag'rimga bosarmikanman? Sog'ayib ketarmikanman, oyi? Albatta. Albatta sog'ayasan, qizim. Ha, hali mana meni etdi deysan. Xudo xolasa, senga yaxshi joylardan kuyov chiqadi. Etaging to'la bola bo'ladi. Hovlingda bolajonlaringni shirin-shirin kulgularini eshitasan. Hammasini unutasan. Hamma yaxshi kunlaring oldinda bo'ladi, bola. Aytganingizga sinovjon. Mehribonim, yaxshi ham borsiz, oyijon. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Bolajonim. Bugun do'konlarga chiqib ketadi. Sizniki ham borib qoladi. Keyin menga ko'p so'ralayotgan tovarlarning rasmini yuboring. Keyingi safar buyurtma beraman. Xo'p. Ha, keyin oldingilarni ham tezlashtirib bering, xo'pmi? Mayli, savdoingizni bersin. Xo'p. Sevar, shu bir xilgi payt shu mana shu biznesingga boshing bilan sho'ng'ib ketasan. Nima shunchalik yoqadimi senga? Ha, yoqadi. Bilasiz-ku, bu ishga yaxshigina soqqa tikkanman. Jaraq-jaraq pul kelib turgandan keyin kimga yoqmaydi? Mana, oila qurganimizga ham 3-4 oy bo'pti. Bilasan, Husnora bilan mana shu farzandimiz yo'qligi uchun ajrashganman. Sharof akajon, hali
ajrashmagansiz ku. Men bilan qonuniy nikohingiz yo'q. Hamma hujjatlarni topshirdim, borib sudga ariza ham berdim. Yana nima kerak senga? Oldin ajrashing, keyin ko'ramiz, xo'p? Yo'q demayapman-ku, uncha shoshasiz. Nima, seni farzand ko'rish niyating yo'qmi? Bor. Lekin endi biznesim rivojlanayotgan bo'lsa, uning ustiga o'g'il farzandim ham bor, bilasiz. Undan ko'ra siz unga otalik qiling. Bolani begonasi bo'lmaydi. Qaytanga savobga qolasiz. Ey, menga o'zimi bolam kerak. Agar tug'mas ekansan, sen ham menga kerak emassan. Tushundingmi? Menga qarang. Siz oldin qoyillatib ajrashib oling, tushundingizmi? Menga qonuniy uylaning. Ana undan keyin talab qo'yasiz. Ey, seni. Uring. Qani, qo'lingiz uchini tekkizingchi, nima qilar ekanman? Men sizga anovi xotinchingiz Husnora emasman, bildingizmi? Sevara. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha, rahmat, rahmat. Xonadonlar tinchmi? Ha, xudoga shukr, yuribmiz. Ha, shunaqami? Bo'ldi, bo'ldi, men boraman edim. Xo'p, bo'ldi, xo'p. Assalomu alaykum, amaki. Ye. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshimisiz? Sog'omayapsizmi? Boyib ketarkansan. Rahmat. Ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat, rahmat. Yuribman, xudoga shukr. Ancha tuzalib qoldingmi? Ha, yaxshiman, amaki. Ko'z tegmasin. Ko'rinishing juda ham yaxshi. Rahmat. Kelinoyim tuzumilar, yaxshi yuribdilarmi? Rahmat, rahmat, qizim. Ha, seni ko'rgani boruvdik. Borsak, muolajasini tugatmasdanoq kasalxonadan ketib qoldi deyishdi. Ha, shunday bo'ldi. Aytgancha, yaqinda ukam to'y qildi. Qiz uzatdi. Haligi bo'lajak erkak qudamiz juda tajribali gematolog vrach ekan. Buni eshitib sen esimga tushib qolding. Kenang ham nega o'shanda Husnorani telefon raqamini olmadingiz deb rosa achindi. Xullas, agar xohlasang o'sha erkak qudamizni oldiga borib kerakli tavsiyalarni olardik. O'zim olib borib ko'rsatib kelaman. Nima deysan? Amaki, umrimda sizga o'xshagan yaxshi inson ko'rmaganman. Rahmat sizga. Qizim, qo'limizdan keladigan yaxshilikni ham qilmasak, ertaga Allohning oldiga borganda nima deb javob beramiz? Menga e'tibor bermang, shunaqa ta'sirchanman. Mayli qizim, mayli. O'zi sizdan ish so'rab kelgandim. Ishlamasam bo'lmaydi. Farroshlikmi, sotuvchilikmi, nima ish bo'lsa qilaveraman. Ha, ish topamiz. Men qara. Key, bunday qilsak. Hozir ikkalamiz birgalashib bizga borib tushlik qilamiz. Kenangam seni ko'rib rosa xursand bo'lardi-da. Nima deding? Yo'q, amaki, xijolat bo'laman. Voy, nega xijolat bo'lasan, qizim? A, seni kelganini eshitsa nimaga olib kelmadingiz deb mendan xafa bo'ladi-ku. Qani yura qol, ketdingmi? Qanday bo'lar ekan? Yaxshi bo'lardi, qani yura qol. O'sha yerda gaplashamiz hammasini. Ha. Yura qol, qizim. Obbo seni. Voy. Qani? Adasi qanaqa yaxshi qizni olib kelibsizmi? Qizim olib keldim. Juda ham yaxshi bo'pti deya kelganingiz. Keling, keling bolam. Qani bu yoqqa o'tiring. Voy jonim, mana ochilib ketibsiz. Juda ham go'zallashib ketibsiz. Ko'z tegmasin. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Xudoga shukr. Xo'p, onajonisi. Ovqat tayyor bo'lsa, suzib keling. O'zi kelguncha qo'li shirin pazandaligingizni qizimga maqtab kelyatuvdi. Voy dadasi, uyaltirib qo'ymayman. Hamma narsam tayyor. Hozir bir zumda kelaman. Yo'q, yo'q, yo'q. Bezovta bo'lmang, bugun mehmonimsiz. Mehmonim bo'ling. Hozir tez kelaman. Hozir dadasi. Hozir. Voy, qanday yaxshi bo'pti kelganingiz. Ofarin. Amaki, oilangizga shunaqa havasim keldi. Rosa ahil ekansizlar. Ha, baraka topsin ayolim. Juda ham tilla. Ikkita o'g'limiz bor.
Ha, aytgancha. Bu yil turmush qurganimizga 35 yil to'ldi. İloyim, bizi yo'limizni, bizi baxtimizni senga ham bersin qizim. Baxtli bo'lgin. İlohim aytganingiz kelsin. Rahmat. Men chiqib qarash vora qolay. Mayli qizim, mayli. Sevara. Namcha vohima qilasiz, tinchlikmi? Bo'l. Narsalarni yig'ishtir. Onam qo'ng'iroq qildilar. Dadamlarning mazasi qochib qopti. Ketishimiz kerak. Men bora olmayman, Sharof aka. Yangi tovarlarim kelgan. Sen yashin joydami, Sevara? Shuncha payt kelin bo'lib xizmatlarini qilmading. Hech bo'lmasa kasal bo'lganda bir piyola choy uzat. Voy menga qarang. Nimaga men choy uzatishim kerak? Ana yana bitta kelini bor, o'sha uzatsin. Charos nima qilib yuribdi qiz bo'lib? Singlis bor. E bo'ldi bas qil. Narsalarni yig'ishtir. Ketamiz. Himchi baqirasiz, baqiravermang. Men sizga bormayman dedim. Qancha pulli tovarlarim keldi? Shu otangiz deb tashab ketamanmi? Sen o'zim meni er deb qabul qilasanmi? Agar Husnona bo'lganda, hozir hech nima demasdan oldimga tushib ketgan bo'lardi. O'sha xotiningizni men bilan solishtirmang. Tushundingizmi? O'shani eslataversiz, mana shiyorimga keldi. Yoqmasa ketaman, tushundingizmi? Uyingiz boshingizdan qolsin. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Uzr, men dadamning kasalliklarini eshitib, asabiylashganimdan har xil gaplar gapirib yubordim. Uzr, kechirgin iltimos. Mayli. Agar mana shu uyda yana bir marta o'sha Husnoringizning nomi tilga olinsa, bu uyda meni boshqa ortiq ko'rmaysiz. Xo'p, xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Sen asabiylashma, bo'ldi. Unda men o'zim tayyorgarlikni ko'rib, tezroq yo'lga chiqay. Ertaga sen borasan, ha? Ha? Siz ketavering, o'ylab ko'raman borishdi. Mayli, xo'p. Men tayyorgarlik ko'ray. Tezroq o'lsa o'lmadi, shu cholam qutulmadim. Menga qara onasi. Husnorani bilasan. Kamsuqum, uyatchan qiz. Shu qizga bir yaxshilik qilsak. Haligi ukamni qudasi yaxshi vrach ekanligini unga aytdim. Shuni o'zing bosh bo'lib birga olib borib bir ko'rsatsang. Ay, albatta dadasi, juda ham yaxshi ish bo'lardi. Bilasmi? Shu menda bitta fikr bor-da. Nima deysiz? Qani gapirchi oldim. Assalomu alaykum, Nasibaxon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Nasibaxon, esingizda bo'lsa, dadamiz Husnoraxonni kasalxonaga yotqizdilar. Men o'shalar bo'laman. Ha, voy, opajon, sizmisiz? Ha, esingizga tushdimi? Bilasizmi, sizni vaqtingizni bilib, aslida siznikiga men bormoqchi edim, qulchilikka. Husnoraxon qizingiz shunaqa ma'qul bo'lib qoldi bizga. Shunaqa kamtar, yaxshi insonlar. Axir meni qizim turmushidan ajrashgan. Yo'q, yo'q, xabarim bor. Xabarim bor. Husnoraxonning hayotlaridan xabarim bor. Bilasizmi? To'g'risini aytib qo'ya qoling. O'g'limni ayoli, kelinim ikkinchi farzandlarini dunyoga keltirayotganda olamdan o'tib qoldilar. O'sha farzandlari ham mana 2 yoshga to'layapti. Katta farzandlari ham 5 yashar. Shuning uchun qizingiz bilan o'g'lim ko'rishsa, bir-biriga ma'qul bo'lsa, juda ham yaxshi ish bo'lar edi.
Men jon jon deb qizingizni kelin qilgan bo'lar edim. Alloh rahmat qilsin keliningizga. Juda yomon bo'libdi. Yo'q, yo'q, unaqa xijolat bo'lmang. Iltimos qilaman. Bizga farzandlarimiz baxtli bo'lsa bo'ldi. Istagan paytingiz kelavering. Doim siz uchun eshigimiz ochiq. Axir qizimga qancha yaxshiliklar qildingiz. Rahmat. Rahmat Nasibaxon. Sog' bo'ling opajon. Ilon bolalarimiz baxtli bo'lsin. Albatta kelinglar. Rahmat. Yaqinroq tanishamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Unda ko'rishguncha. Sharof akamga hammasini aytib, bora olmasligimni ham tushuntirganman. Voy tovba. Odam degan shunchalik ham o'zgaradimi? Pul degani shunchalik qilarkanda, vaqtingizni ko'p olmayman, kenayjon. Xo'jayiningiz, Sharof akangiz bu yerda narvondan yiqilib, belini ko'tara olmay yotib qoldilar. O'zi shu yetmay turdi. Hozir kasalxonada yotibdi akam. Ancha payt o'rnidan tura olmas ekan, doktorlar aytishdi. Ashunga hech bo'lmasa endi eriz issiq sovug'idan xabar olarsiz, ha, kenayjon? Menga qarang, Charasxon. Pichirlashingizni yig'ishtiring. Men hozirchi oyog'imni qo'limga olib, qishloqqa chopib boradigan ahvolda emasman. Undan keyin bu akajoningizni menga o'tkizib qo'ygan joyi ham yo'q, tushundingizmi? Iya. Xotini bo'lganingdan keyin qarisan-da. Menga qara, namuncha buddilliksan, ha? Bu akajoning meni qonuniy nikohiga olib ishni qoyillatib qo'yibdimi? Menga o'zinikini o'tkazadi? Sendaqa yaramas xotinni akamga to'g'irlagan men ahmoq ekanman. Qaytanga men bu uyga kelganimdan keyin 1-2 bo'lib cho'nchagi qappayib qoldi. Kistasi jaraq-jaraq pulga to'ldi. Sen Husnor kelayimmi? Tirnog'iga ham arzimaysan, bildingmi? Bugunoq uyini bo'shatib qo'ygan. Ey. Bu uyda xohlaganimcha turaman. Tushundingmi? Seni ishing bo'lmasin. Aql Mirza. Kalla. Shuncha paytdan beri uyni nomimga tezroq o'tkazib olsam bo'lmasmi-da? Endi bir kami nogiron, bir kasal erga qarashim qoluvdi-da. Umrimni xazon qilib. Allohim, menga bergan baxtingdan aylanay. Sog'ligim tiklandi. Butkul sog'aydim. Yaqinda men ham ona bo'laman. O'zingga behisob shukr. Qudrat akamdan chinakam mehr, muhabbatni his etdim. U yoqda esa menga qilganlari Xudodan qaytib, Sharof aka beli sinib to'shakka mixlanibdi. Ikkinchi ayoli esa bir kun ham qaramay tashlab ketibdi. Ha, qaytar dunyo deganlari shu ekanda. Qara, cho'milish kiyimi ham bor ekan. Basenga boramiz, ha, kunlasib ketsa Samiya. Mazza qilib basenda cho'milamiz. Qani. Ketdik, birga uchamiz. Ha, Chichi, Ninishka, Ninishka. Ket, Ninishka bilan birga tush. Hop, ana, aqlli qiz ekan, o'zi tushda qara. Endi birga ket. 1, 2, 3. Voy, qayerga ketding qizim? Jaroz, sendan bir iltimosim bor.
Nimaga? Kusnorani yonimga olib kel. Qanday qilib aka? Husnor akani ham turmushga chiqib ketganlar-ku. Yaqinda ko'rganimda homilador edilar. İkita farzandı bor erkakka turmushga chiqqan deb eshitgandim. İltimos, chiroz. Vijdonim qiynalib ketdi. Kechirim so'rashim kerak. Aka, men ularni qanday qilib yoningizga olib kelaman? Xo'jayinlari bo'lsa, turmush o'rtog'i bo'lsa boshida rozi bo'lmasa kerak. Men uni kasal deb, tug'mas deb itda uydan haydagan edim. O'zim esa hozir undan besh battar bo'lib to'shakka mixlanib yotibman. Sevarayam tashlab ketdi. Unga faqat meni uyim kerak bo'lgan ekan. Ham nogiron, ham zurriyotsiz o'tadigan bo'ldim. Bunga qanday chidayman? Ko'p siqilavermay. Hali bu kunlarni ko'rmagandek bo'lib ketasiz, oyoqqa turib ketasiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, akajon. Men endi uyga bormasam bo'lmaydi. Bilasiz-ku, kuyovingiz jahllar yomon. Salga jahllar chiqib ketadi. Hozir oyimni aytvoraman, yoningizga kiradilar aka. Xo'p aka. Ko'p siqilmang, xo'p. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xayr aka, men yana kelaman, xo'p. Mayli. Ey Xudo. O'zing kechir.